Qorin g'amidan boshqa g'am ham bormi? Galileo Galileyni gapi sizlarga yetarli emasmi? Qanaqa gapi? Oyda ham dog'lar bor. Baland-baland tog'lar bor. Yur, sho'rva ichamiz. Vodiyga ketyapmiz, qurib ketmaylik, patirga to'xtab olamiz. Magazinlar ko'p ekanku, qaysi biridan patir olamiz? Azob chekma. Bu muammoga Kristofor Kolumb Amerikani kashf qilayotgan payt yechim aytib ketgan. Qanaqa yechim aytgan ekan? Jo'rabek patir olamga tatir. Buni yana faylasuflik qilyapti-ki. Birinchi marta to'g'ri gapirdi. Haqiqatdan Jo'rabek patirlar eng zo'r. Qodir nega tushdi? Kecha doktorga borgan ekan, umrini oz qolganini aytdi. Hammasidan xabarim bor. Sa'di Sheroziyning bir chiroyli misrasi bor. Behruz, hozir ko'nglimga hech nima sig'maydi. Eshit, dardlaringga ancha davo bo'ladi. O'z to'ningga solsang ham 700 yamoq, o'zga to'nin so'ragandan yaxshiroq. Mustafoqul Boltaboyevning bir gapi bor. Yaralangan qush.